Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand davlat tibbiyot instituti bolalar xirurgiyasi kafedrasi dotsenti Zayniyev Suhrob Sabirovich. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi bolalarda tug'ma nuqsonlar va xirurgik kasalliklarda tekshirish va davolash taktikasini tashkil qilishda zamonaviy yondashuvlar. Ma'ruza rejasi: muammoning dolzarbligi, jarrohlik kasalliklari bo'lgan bolalarni zamonaviy tekshirish, tekshirishning umumiy tamoyillari, laborator tekshiruvlar, ultratovush tekshirish usullari, rentgenologik tekshirish usullari va endoskopik tekshiruvlar. Muammoning dolzarbligi: zamonaviy tibbiyot arsenalida mavjud bo'lgan asosiy diagnostika vositalarini bilish bemorlarni oqilona davolash uchun zarurdir. Muvaffaqiyatli davolashning kaliti bu bemorni tekshirish paytida olingan bilimlarga asoslangan davolash taktikasini tanlashdir. Chuqur tahlillar shuni ko'rsatdiki, noto'g'ri tekshiruv, noto'g'ri yoki to'liq bo'lmagan tashxislar, keraksiz aralashuvlar va operatsiyadan keyingi asoratlar qoniqarsiz natijalarga olib keladi. Jarrohlik kasalliklari bo'lgan bolani tekshirishning xususiyatlari quyidagilar bilan bog'liq. Bolalarda kasallikning tez rivojlanishi, ularda jiddiy asoratlarning rivojlanish ehtimoli ko'pligi va davolash choralarining mohiyati. Jarrohlik aralashuv bu xavfli davolash usuli va tashxis xato bo'lsa, bolaning ahvoli yomonlashadi yoki o'limga ham olib kelishi mumkin. Bolalarning tekshirishning etaplari: birinchisi, bu shikoyatlarni yig'ish, kasallik anamnezini, hayot anamnezini aniqlash, bolalarda dastlabki tekshiruv o'tkazish, obyektiv tekshiruv va qo'shimcha tekshiruvlarni o'tkazish. Umumiy shikoyatlarni aniqlashda nimalarga e'tibor berish lozim? Bolada holsizlik, bezovtalik, ishtaha pastligi, yomon uyqu, ozish, katta yoshdagi bolalar bosh og'rig'iga shikoyat qilish mumkin. Shuningdek, organ shikoslanishi bilan bog'liq shikoyatlar shikoslangan organ yoki tizimning o'ziga xos xususiyatlariga ega. Kasallik anamnezi: kasallikning boshlanishi, ya'ni kasallik qachon va qanday boshlangan, asta-sekinmi yoki to'satdanmi, uning dastlabki namoyalari, rivojlanishning taxmin qilingan sababi, ya'ni ovqatlanishdagi xatoliklar, ichki iqlim omillarining ta'siri, kasallikning kechishi, alomatlarining rivojlanishi, ketma-ketligi, qaytalanishi va remissiya davrlari, oldingi tadqiqotlar natijalari, ya'ni laboratoriya tekshiruvlar yoki instrumental tekshiruvlarning natijalari, ilgari o'tkazilgan davolash usullari, dori-darmon yordamida jarrohlik aralashuvlar, fizioterapiya va hokazo. Ushbu kasalxonaga yotqizishning bevosita sababi, ya'ni bemorning ahvolining yomonlashishi, davolanishning samarasizligi, tashxisning aniqlashtirish, rejali terapiya, shoshilinch qabul qilishmi? Hayot anamnezini aniqlashda quyidagilarga e'tibor berish lozim: tarjimai holni aniqlash, bemorning o'sishi va rivojlanishining tabiati, yashash sharoiti va mehnat sharoiti, ovqatlanish sharoitlari, o'tkazgan kasalliklari, irsiyat haqidagi ma'lumotlar, onalarda esa ginekologik anamnezni aniqlash, bolada allergik anamnez, ya'ni o'tmishda bemor antibakterial dorilar bilan davolangan bo'lsa, ularni qanday o'tkazgan, qon va qon o'rnini bosuvchi vositalar quyilgan bo'lsa bemorga, ularni bemor qanday o'tkazgan va bemorda ularda qanday reaksiya bo'lgan. Shuningdek, yomon odatlarning mavjudligi yoshi katta bolalarga taalluqli bo'lish mumkin. Ko'rikda nimaga e'tibor berishimiz lozim? Bolani to'liq tekshiruvdan o'tkazish tavsiya etiladi. Ya'ni bolani yotgan va turgan holatda tekshirish kerak. Mahalliy tekshiruvda patologik jarayonning xarakteri, ya'ni shish, yara, hosilalar, deformatsiya, ularning lokalizatsiyasini, bu sohadagi terining rangini va qon tomir tuzilishining og'irligini baholashimiz kerak. Shuningdek, terining yaxlitligini buzilgan taqdirda, jarohat yoki yara paydo bo'lganda, ularning qirralarining holati, nuqsonning shakli va chuqurligi,
Ulardan ajralma bo'lsa bo'ladigan bo'lsa, ajralmaning turi va miqdori. Shuningdek, antropometrik ko'rsatkichlar, boladagi faol harakatlar hajmini o'rganishimiz kerak. Bypasslash. Bypasslashni ehtiyotkorlik bilan bajarish kerak. Endi bu bemorga yoqimsiz hislar yoki kuchli og'riqlarni keltirib chiqarmaydigan bo'lish kerak. Patologik markazni bypasslashda og'riqning maksimal nuqtasini aniqlashimiz kerak. Shu joydagi mahalliy haroratni, kasallikning sog'lom tuqmalari bilan chegarasini aniqlashimiz kerak. Ya'ni asosiy arteriyalar va mintaqaviy limfa tugunlarining pulsatsiyasini o'rganishimiz lozim. Shuningdek, krepitatsiya, passiv harakatlarning miqdorini aniqlashimiz lozim. Agar bypasslash davrida hosila aniqlanadigan bo'lsa, hosilaning hajmini, tuzilishini, ya'ni uning yumshoq, elastik, qattiq elastik yoki tosh zichligidami aniqlashimiz kerak. Hosilaning teriga va uning osti to'qmalarga nisbatan harakatchanligini ham baholash lozim. Qorinni palpatsiya qilishda og'riqlar va qorin old devorini mushaklarining reflektor zo'riqligini aniqlashimiz kerak. O'sma bo'ladigan bo'lsa agar, o'smaning shaklini bypasslash yordamida aniqlaymiz. Shuningdek, bypasslash jarayonida bir qator maxsus og'riq belgilarini aniqlashimiz mumkin. Bular masalan, Schottkin-Blumberg, Rosing, Abrasov simptomlarining mavjudligini aniqlasak bo'ladi. Ushbu suratlarda o'tkir appendicit bilan og'rigan bemorlarni bypasslash ko'rsatilgan. Chap tomondagi rasmda bu ikki qo'llab qorinning qiyosiy palpatsiyasi o'tkazilmoqda. O'ng tomonda esa qorinning ichak peristaltikasiga qarama-qarshi yo'nalishda palpatsiya o'tkazilishi ko'rsatilgan. Ya'ni o'tkir appendicit bilan gumon qilingan bemorlarda palpatsiyaning chap yonboshdan boshlab o'ng yonboshga qarab harakatlaymiz. Perkussiya. Perkussiya usuli quyidagilarni aniqlashga yordam beradi. Birinchidan bu organlarning chegaralarini aniqlashda. Masalan, yuqoridagi rasmimizda ko'rsatilgan yurakning chegarasini aniqlash. Keyingisi, bo'shliqli a'zolarining teshilish paytida qorin bo'shlig'ida erkin gaz borligini aniqlashda. Bunda jigar sohasidagi tumtoqlik, ya'ni jigar yetishmovchiligining belgisi paydo bo'ladi. Shuningdek, ko'krak qafasi sohasida plevra bo'shlig'ida suyuqlikni aniqlashda orqa aksillar chizig'i bo'ylab eng yuqori nuqta bo'lgan chiziq aniqlanadi, ya'ni damoaso chizig'i deyiladi. Qorin bo'shlig'ida suyuqlik to'planishini aniqlashimiz mumkin perkussiya orqali. Shuningdek, o'smalar, kistalar, erkin suyuqlik, yallig'lanish infiltratlari va boshqa patologik shakllanishlarini perkussiya yordamida aniqlashimiz mumkin, shuningdek ularning o'lchamlarini ham aniqlash mumkin. Auskultatsiya, ya'ni eshitish, ko'pincha bu yurak kasalliklari, o'pka patologiyalari, shubhali peritonit bilan qorin bo'shlig'ida auskultatsiya o'tkazish mumkin, ya'ni bu peristaltika shovqinlarining mavjudligi va ularning tabiati. Shuningdek, tomirlarda bu anevrizma va arteriyalarning torayishi bilan bo'lgan shovqinlarni eshitishimiz mumkin. O'tkir appendicitda og'rigan bemorlarda rektal tekshirish usullari. Mana shu ushbu suratda ko'rsatilgan, ya'ni barmoq orqali to'g'ri ichakka kirib, shunda biz chuvalchangsimon o'simtaning sezishimiz mumkin. Ya'ni to'g'ri ichakka barmoq bilan kirganda, chuvalchangsimon o'simtaga barmoq tekkanda unda bemor og'riq sezadi. Ushbu tekshiruvda bimanual tekshiruvni ham o'tkazishimiz mumkin. Ya'ni bitta barmog'imiz to'g'ri ichakda, chap qo'limiz esa o'ng yonbosh sohada. Ushbu tekshirish usuli bimanual tekshirish deyiladi. Dastlabki tekshirishni qanday yakunlaymiz? Birinchisi, bu dastlabki tashxisni tuzish. Ya'ni bizlarda uje bemorga qo'yiladigan dastlabki tashxisimiz bo'lishi kerak. Undan keyin boshqa tekshirishlarning tarkibini belgilash, ya'ni keyingi taktikamiz nimadan iborat va davolash rejasini tuzish.
Qo'shimcha tekshirish usullari nimadan qaysilardan iborat? Instrumental tadqiqotlar kasallikdan xavfliroq bo'lmasligi kerak. Instrumental tadqiqot usullarining qarshi ko'rsatmalarini albatta hisobga olishimiz kerak. Xavfsiz usullarni afzal ko'rish kerak. Ya'ni tashxis qo'yishda ushbu instrumental tekshiruvlarimiz bizlarning davolash taktikamizga yoki o'zimizning bevosita olib borayotgan jarayonlarimizga xalaqit bermasligi kerak. Tekshirishning dolzarbligi shoshilinch va rejali bo'lish mumkin. Tekshiruvning oqilona doirasi va ishlatilgan usullarning ketma-ketligini belgilab olishimiz kerak. Ya'ni bu avval ultratovush, masalan, keyin rentgen, keyin kompyuter tomografiya, keyin magnitorezonans tomografiya yoki endoskopiya tekshiruvlari. Ya'ni asos bunda qanday bo'lish kerak? Oddiydan murakkabga, invaziv bo'lmagan usullardan invaziv usullarga qarab harakat qilishimiz kerak. Laboratoriya usullariga qaysilari kiradi? Bu klinik qon yoki sidik tahlillari eng oddiylardan, biokimyoviy tahlillar, sitologik tekshiruvlar, gistologik tekshiruvlar, bakteriologik tadqiqotlar, serologik va immunologik tekshiruv usullari. Laboratoriya usullari, klinik qon tekshiruv usullari da nima aniqlanadi? Qon hujayralari soni, gemoglobin miqdori, eritrotsitlarning cho'kishi, oq qon hujayralarining soni va oq qon hujayralari formulasi. Shuningdek, shakllangan elementlar va plazma nisbati. Biokimyoviy qon tekshiruvlarida oqsil va oqsil fraksiyalari, qonda glyukoza miqdori, jigar fermentlari va qoldiqli azotni aniqlashimiz mumkin. Shuningdek, qonda qonning ivish va antikoagulyatsion tizimini o'rganishimiz lozim. Sidik tahlilida nisbiy zichlik, rangi, reaksiyasi, oqsil mavjudligi, hujayrali elementlarning mavjudligini aniqlashimiz mumkin. Mikrobiologik tadqiqotlarda nima aniqlaymiz? Bunda mikroorganizmning turi va uning antibiotiklarga sezgirligi. Immunologik tadqiqotlar va sitologik va gistologik tadqiqotlar ham patologiyalarni o'rganishda informatsiya berishi mumkin. Ultratovush tadqiqot usullari. Bular ultratovush to'lqinlaridan foydalangan holda inson tanasining organizmining invaziv bo'lmagan tadqiqot. Ya'ni insonning organizmining o'rganishning invaziv bo'lmagan tadqiqoti. Ultratovush tekshiruvi ichki organlarning kasalliklari va shikastlanishlarini tashxislashda muhim rol o'ynaydi. Qorin bo'shlig'i, plevra bo'shlig'i va retroperitoneal bo'shliqlarda yurak, o'pka, jigar, o't pufagi, o't yo'llari, oshqozon osti bezi, taloq va buyraklarning funksiyasini o'rganishimiz mumkin. Kichik chanoq organlari, ya'ni bu bachadon, tuxumdonlar va sidik pufagi. Ultratovush tekshiruvi yoki ekoskopiya deyiladi. Bunda ultratovush to'lqinlari yordamida organlar va tuxumlarni o'rganish orqali amalga oshiriladi. Ultratovush to'lqinlarining o'ziga xos xususiyatlari shundaki, ular bir-biridan zichlikda farq qiluvchi muhit chegaralangan aks ettirish qobiliyatiga ega. Tadqiqot maxsus asboblar yordamida amalga oshiriladi. Bir vaqtning o'zida ultratovush to'lqinlarini chiqaradigan va chiqarmaydigan ekoskoplar foydalaniladi. Qorindagi o'tkir sindromli bolalarni tekshirishda ultratovush tekshiruvi klinik tekshiruvdan keyingi tekshiruv usuli hisoblanadi. O'tkir appendisitda uni aniqlashning mezoni to'g'ridan-to'g'ri ultratovushli tekshirish hisoblanadi. Uni o'tkir appendisitning asorati bo'ladigan bo'lsa, masalan, periapendikulyar absessda tashxis qo'yishda ham ultratovush tekshirish ishlatilishi mumkin. Undan tashqari, appendikulyar infiltrat, tarqoq yoki chegaralangan peritonitning mavjudligi, tos bo'shlig'idagi suyuqlik, ichak peristaltikasini aniqlash uchun ham ultratovush tekshiruv yordam berishi mumkin. Shuningdek, ultratovushli dopplerografiya usuli mavjud. Ushbu usul mana suratda ko'rsatilgan
Masalan, buyrak gidronefrozida ishlatilgan holat chap tomondagi suratimizda va o'ng tomondagi suratimizda dopplerografiya ko'rsatilgan. Ya'ni dopplerografiya bu rangli tekshirish usullari bu ichki organlarning funksiyasini bevosita aniqlashda yordam beradigan asosiy usullardan biri. Antinatal diagnostika. Antinatal diagnostika bu onaning homiladorlik davrida homilani ultratovush tekshirish usullari bevosita o'tkazilishi mumkin. Ushbu masalan misolda rasmlarda gastroshizis bilan homiladorlikning 12-15 haftaligida homila ultratovush tekshirish orqali qorin old devorining tashqi tomoniga yopishgan yoki erkin suzuvchi ichakning aniqlash belgilari tavsiflangan. Ya'ni ushbu gastroshizis kasalligi qorinning oldingi devorining defekti orqali ichaklarning yoki qorin bo'shlig'i a'zolarining qorin bo'shlig'idan tashqariga chiqishi. Bunda churra xaltasi bo'lmaydi. 12 barmoqli ichak atriziyasi. Prenatal diagnostikada ushbu patologiyani ham aniqlashimiz mumkin. Ushbu suratlarda 12 barmoqli ichakning atriziyasi ko'rsatilgan. Mana yuqoridagi suratda strelkalar bilan atriziya bo'lgan ichak ko'rsatilgan. Rentgenologik usullar. Ya nimalar kiradi? Oddiy rentgenografiya, rentgenoskopiya, chiziqli tomografiya, kontrastli rentgenografiya, kompyuter tomografiya tekshiruvi va magnit-rezonans tomografiya. Rentgenografiya organizmning anatomik tuzilmalarini yig'ma proyeksion tasvirini olish orqali rentgen nurlari va rentgen nurlarining pasayish darajasini qayd etish orqali obyektlarning ichki tuzilishini o'rganish usuli. Rentgen diagnostika quyidagi hollarda ko'pincha qo'llaniladi. O'pka va ko'ks oralig'i a'zolarini o'rganishda, ya'ni yallig'lanish yoki o'smalarni aniqlashda, orqa miyani patologiyalarini aniqlashda, ya'ni degenerativ distrofik kasalliklar bu osteoxondroz, spondiloz, egrilik, churralar, yuqumli yallig'lanish kasalliklarida, orqa miyaning kasalliklarida bu spondilitlarning turli xil turlarida va o'sma kasalliklarida ushbu usul yordam beradi. Shuningdek, periferik skeletning turli qismlarini yoki bo'limlarini aniq bo'limlari patologiyalarini aniqlashdi. Bu masalan shikastlanishlar, bu sinish, chiqishlar yoki suyaklarning yallig'lanish, distrofik kasalliklari va o'sma kasalliklarida rentgenda o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Shuningdek, qorin bo'shlig'ida rentgen diagnostika o'tkazishimiz mumkin. Bunda biz organlarning tekshirishimiz mumkin. Shuningdek, urologik patologiyalarda rentgenografiya buyrak funksiyasini aniqlashda, ya'ni ekskretor urografiya ko'pincha ishlatiladi. Ushbu suratimizda bu ko'krak qafasining abzor rentgenografiyasi ko'rsatilgan. Chap tomonga e'tibor beradigan bo'lsak, chap o'pka tarafiga bunda chegaralangan pneumotoraks ko'rsatilgan, ya'ni mana yumaloqsimon gomogen soyalanish ko'rsatilgan. Ushbu abzor rentgenografiyada chap qovurg'aning sinishi, ya'ni mana siljish bilan ko'rsatilgan va shuningdek mediastinum, ya'ni ko'ks oralig'i a'zolari proyeksiyasida aniq konturli hosilani ko'rish mumkin. Ushbu slaydimizda misol bu diafragma churrasi, ya'ni diafragmaning yolg'on churrasi. Mana chap tomondagi suratimizda bu sxema ravishda ko'rsatilgan. Bunda ko'rinib turibdiki, qorin bo'shlig'i a'zolari diafragma defekti orqali chap ko'krak qafasi sohasiga chiqqani kuzatilyapti. Shundek mana o'rtadagi rasmda bu abzor rentgenografiyada biz ko'krak qafasining chap tomonida ichak gazlari, ichakning qismlarini ko'rishimiz mumkin. Va mana bu o'ng tomondagi rasmimizda bu
oshqozon ichak traktining kontrastli tekshiruv usullari o'tkazilgan, ya'ni bariy sulfat bilan. Bunda ham mana bizlar kontrast moddaning ichakdagi kontrast moddaning ko'krak qafasida yig'ilishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bularning barchasi mana shu diafragmal churra haqida dalolat beradi. Ushbu misolda bu 5 yoshar bola bunda chap tarafdagi yolg'on diafragma churrasi va uning xavfli asorati bir namoyon bo'lgan bu oshqozon ingichka ichakning strangulyatsiyasi va oshqozonning katta egirligining teshilishi natijasida tarqalgan yiringli peritonit vujudga kelgan. Mana strelka bilan ko'rsatilgan bu diafragmaning o'ng qismida, diafragmaning ostida, ya'ni diafragma bilan jigarning orasida erkin gaz, ya'ni bu nima haqida dalolat beradi? Qorin bo'shlig'ida erkin gazning mavjudligi bu qorin bo'shlig'idagi bo'shliqli organning perforatsiyasi to'g'risida dalolat beradi. Ya'ni ushbu holatda bu oshqozonning katta egirli chegir, katta egrisining sohasidagi teshilish. Va mana pastki rasmlarda ham erkin gaz va qorin bo'shlig'ida suyuqlik sathlarini ko'rishimiz mumkin. Keyingi bemor bu 1 oylik bemor, bunda chap tug'ma yolg'on diafragma churrasi. Mana bemorning umumiy ko'rinishi bizlar bunda ko'rishimiz mumkin. Ko'krak qafasining chap tomonining asimetriyasi, ya'ni chap tomonining bo'rtib turishi. Shuningdek, sxemada mana ko'rsatilgan ichakning ko'krak qafasiga chap tomondagi plevra bo'shlig'iga chiqishi va pastda mana obzor rentgenografiyada plevra bo'shlig'ida qorin bo'shlig'i a'zolari, ya'ni ichaklarning chiqishi ko'rinib turibdi. Ya'ni mana bu yerda halqasimon ichaklarning soyalari ko'rinyapti. 12 barmoqli ichakning atriziyasi misolida obzor rentgenografiya tekshirish usuli, ya'ni bunda biza ko'rishimiz mumkin qorin bo'shlig'i a'zolarining pastki qismining gomogen soyalanishi va o'tkir ichak tutilishining asosiy rentgenologik belgilaridan bo'lgan bu Kloyber kosachalari. Kloyber kosachalari mana o'ng tomondagi suratda yaxshi ko'rinyapti. 2 dona Kloyber kosachalari. Ya'ni Kloyber kosachalari 2 dona nima uchun? Bu bittasi 12 barmoqli ichakdan, ikkinchisi esa bu oshqozonniki. Ingichka ichak atriziyasi ko'rsatilgan, ya'ni obzor rentgenografiyada bunda bizlar pastki ichak tutilishi to'g'risida gapirishimiz mumkin. Ya'ni pastki ichak tutilishining rentgenologik xususiyatlari bu ko'plab Kloyber kosachalari. Ushbu suratlarda ingichka atreziya bilan xastalangan bemorda operatsiyadan keyingi makropreparat, ya'ni mana shu ingichka ichakning atreziyaga uchragan qismining rezeksiya qilingan, mana rezeksiya qilingan, ya'ni toraygan qismlari va rezeksiyagacha va atreziyaga uchragan joygacha bo'lgan ichakning keskin kengayishi ko'rinib turibdi. Ushbu slaydlarimizda qorin bo'shlig'i a'zolarining rentgenogrammasi ko'rsatilgan, ya'ni mana chap tomonda o'rta suratlarda kontrastli rentgenogramma ko'rsatilgan, o'rta va o'rta suratlarda, ya'ni bu oshqozon ichak traktining kontrastli tekshiruv usullari. Bu tekshirish usuli ko'pincha oshqozon ichak traktining o'tuvchanligining buzilishi, ya'ni ichak tutilishlarida ishlatilishi mumkin. Ya'ni bizlar bemorga kontrast modda beramiz. Bu 12 bu bariy, ko'pincha bariy sulfat ishlatiladi. Agar bu chaqaloq bo'ladigan bo'lsa, chaqaloqlarga zond orqali yuboramiz va 12 soatdan keyin rentgenologik tekshiruv o'tkazamiz. Unda normada bizda bariy sulfat 12 soatdan keyin yo'g'on ichakning pastki qismlari yoki to'g'ri ichakda bo'lishi kerak. Agar bu yerda ichak tutilishlari bo'ladigan bo'lsa, kontrast moddaning ma'lum sohada saqlanib qolishi kuzatilishi mumkin. O'ng tomondagi tekshiruv usuli bu irigogramma, ya'ni irigogramma degani bu to'g'ri ichak orqali yo'g'on ichakka kontrast moddani yuborish. Bu ko'pincha Girshprung kasalligida
ushbu irgogram, irgografiya ishlatiladi. Mana ushbu suratlarda yo'g'on ichak atriziyasi bo'lgan bemorlarda obzor rentgenografiya. Bunda ham biz pastki ichak tutilishini deb aytishimiz mumkin. Nima uchun pastki ichak tutilishi? Chunki bu rentgenogrammalarda bizlar ko'plab Kloiber kosticilarini ko'rishimiz mumkin. Vangenstein-Kakovich bo'yicha usul. Vangenstein-Kakovich bo'yicha usul bu to'g'ri ichak yoki anusning tashqi chiqaruv teshigining atriziyasida ishlatiladigan usul. Vangenstein-Kakovich usuli nimadan iborat? Buning o'tkazish texnikasi bizlar bemorning oyoq qismini tepaga qilib, yuqoriga qilib, anal teshigi bo'lish kerak bo'lgan joyga metal belgi qo'yib, yonbosh proyeksiyada rentgen tasvirga tushiramiz. Shunda biz qo'ygan metal belgi va to'g'ri ichakning yo'g'on ichakning atriziya qismidagi masofani aniqlaymiz. Masofa yoki diastaz deymiz. Ushbu diastazning uzunligiga qarab bizlar pastki yoki yuqori atriziya deb aytishimiz mumkin. Ushbu suratlarda chaqaloqlarda yarali nekrotik entrokolitda ichakning teshilishi ko'rsatilgan chap tomondagi suratda. Yarali nekrotik entrokolitda perforatsiya natijasida bizlar ko'rishimiz mumkin qorin bo'shlig'ida suyuqlikning yig'ilishi, ya'ni mana suyuqlik sathi va qorin bo'shlig'ida mana diafragma ostida va jigarning ustida erkin gaz va shuningdek oshqozon sohasida erkin gazning yig'ilishi bu yarali nekrotik entrokolitda ichak perforatsiyasi to'g'risida dalolat beradi. O'ng tomondagi suratimizda bu yelka suyagining sinishi ko'rsatilgan. Bunda biz yelka suyagining sinishining va uning qismlarining siljishini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, obzor rentgenografiya bizda chaqaloqlarda bosh suyagining sinishini ko'rishimiz mumkin. Mana chap tomondagi suratlarda strelkalarda sinish chiziqlari ko'rsatilgan. Shuningdek, o'ng tomondagi rentgen suratimizda bu tug'ma chanoqson bo'g'imining chiqishi ko'rinib turibdi. Ushbu patologiyalarda ham obzor rentgenografiya o'tkazishimiz mumkin. Ekskretor urografiya. Ekskretor urografiya bu usul urologik tekshirish, urologik patologiyalarda o'tkaziladi. Bunda biz bemorga qon tomiriga kontrast modda yuboramiz va ma'lum bir vaqtlardan keyin seriyalik ketma-ketlik asosida seriyalik rentgenologik tekshiruvlar o'tkazamiz. Ya'ni rentgen snimkalarni o'tkazamiz. Mana masalan strelka bilan ushbu o'ng tomondagi rentgen snimkamizda ko'rsatilgan bunda gidronefroz kasalligi, ya'ni bemorda buyrak jomlari va buyrak kosachalarining kengayishi ko'rsatilgan. Chap tomondagi snimkamizda ham xuddi shunday mana buyrak jomi va buyrak kosachalarining kengayishi. Ya'ni bu gidronefroz kasalligida. Ya'ni ekskretor urografiya bizda bemorning funksiyasini, buyrakning funksiyasini aniqlashga yordam beradigan usul. Bu ekskretor urografiya. Miktsion sistografiya chap tomondagi suratda ko'rsatilgan miktsion sistografiya bu sidik pufagi sidik nayi reflukslarida va sidik pufagi patologiyalarini aniqlashga yordam beradigan usul. Ya'ni bu miktsion sistografiya tashqi sidik chiqarish yo'li orqali kontrast modda kirgizilib, rentgen surati amalga oshiriladi. O'ng tomondagi suratimiz bu retrograd pielografiya. Retrograd pielografiya bu bizlarga sidik yo'llarining yuqori sidik yo'llari patologiyalarini aniqlashda yordam beradigan usul. Ya'ni sidik pufagiga kontrast modda yuboriladi va sidik nayiga
kontrast modda va yuqoridagi qismlarga, bu buyrak jomlari va buyrak kosachalarida mana kontrast modda ko'rinyapti. Radioizotop tekshirish usullari hozirgi vaqtda bolalarda turli xil jarrohlik kasalliklarini tashxislashda radioizotopli tekshirish usullari keng qo'llaniladi. Shu maqsadda organizmni ko'p qismini o'rganishda imkon beradigan keng maydonni ko'rish imkonini beradigan, ya'ni 39 santimetrdan ortiq kompyuterli gamma kameradan ushbu usulda foydalaniladi. Radioizotop diagnostikasining asosi bu maxsus radioizotop yoki radioaktiv radiofarmatsevtik vositalarini inson organizmiga yuborishdan iborat. Ya'ni ushbu usulning asosiy bu radioizotop preparati. Ushbu preparatlar jigar, buyrak, o'pka, suyaklar va boshqa to'qimalarning retikulo endotelial to'qimalarida tanlab joylashadi. Shuningdek, qon oqimida saqlanib qoladi va glomerullar filtratsiya paytida sidik bilan tashqariga chiqariladi. Radioizotopni o'rganish yallig'lanish jarayonlari, suyak o'smalarini tashxislashda, shuningdek oshqozon shilliq qavatining ektopiyasi yoki distopiyasi holatlarida juda yaxshi informatsiya beradi. Gamma kameradan gastroezofageal refluksda yoki portal gipertenziya yoki portal qon aylanishining buzilishining diagnostikasi, shuningdek suniy qizilungach ichak suniy qizilungach yasashda, ichak ko'chirishda qon aylanishining o'rganish uchun radioizotop tekshiruvlardan foydalanishimiz mumkin. Shuni yodda tutish kerakki, gamma sintigrafiyasi o'tkazilishda jinsiy a'zolarga va bemorning butun tanasiga nurlanishning ta'siri rentgenografiya paytida olingan nurlanishdan ancha past bo'ladi. Hattoki fluoroskopiyada ham ancha past. Shuning uchun radioizotop tekshirishning usulining zarari rentgenologik abzor rentgenografiyaga qaraganda ancha past. Radioizotopli tekshiruv ma'lum bir to'qimalar tomonidan ma'lum radioaktiv moddalarni, buni yuqorida aytganimizdek, tanlab assimilyatsiya yoki kumulyatsiya deymiz, yig'ilib qolish funksiyasiga ega. Shuningdek, organizmda radioaktiv izotopning tarqalishini aniqlash sintigrafiya yoki ya'ni skanerlash deymiz. Mana ushbu suratlarda, mana o'ng tomonning pastki rasmidagi suratda zamonaviy hozirgi vaqtda gamma kamera ko'rsatilgan. Radioizotopli tekshiruv ko'pincha qalqonsimon besning sintigrafiyasida, uning o'smalarida, uning kattalashishlarida, ularning qalqonsimon besning disfunksiyasida radioizotop tekshiruv o'tkazishimiz mumkin. Shuningdek, mana o'ng tomondagi suratlarimizda o'pkaning sintigrafiyasi ko'rsatilgan. Ya'ni biz ko'ryapmizki, mana o'pkada radioizotop preparatning yig'ilishi ko'rsatilgan. Ko'rinib turibdi. Radioizotopli sintigramma Meckel divertikulu degan patologiyada keng qo'llaniladi. Ya'ni Meckel divertikulu bu yonbosh ichakdan chiqadigan o'simta, uning gistologik tuzilishi oshqozon yoki oshqozon osti bezi shilliq qavatidan tashkil topgan. Ya'ni radioizotop tekshiruv o'tkazganimizda biz mana shu texnetsiy turidagi radiofarm preparatning kindik sohasida, ya'ni yonbosh ichakda va epigastral sohada yig'ilib qolishini kuzatishimiz mumkin. Ya'ni ushbu farm preparat kindik sohasida kuzatiladigan bo'lsa, agar bizlar bunda Meckel divertikulu to'g'risida o'ylashimiz kerak. Shuningdek, osteosintigrafiya suyak patologiyalarida ko'p ishlatiladi. Ya'ni ko'pincha bu suyak o'smalarida yaxshi axborot beradi ushbu osteosintigrafiya usuli. Kompyuter tomografiya tekshirish usuli hozirgi zamonaviy hayotimizda juda ham keng qo'llaniladi. Kompyuter tomografiya bu tananing har qanday qismining tomografik qismlarini oladigan rentgenologik zamonaviy usullardan biri hozir hisoblanadi. Ushbu usul anatomik o'zgarishlar mavjud bo'lganda organlarda rentgen nurlarini yutish darajasi tasvirini aniqlash va kompyuter yordamida tuzib
ishlov berilgandan so'ng bizlarga ma'lumot beradi. Kompyuter tomografiya tekshirish usuli 20-asrning 70-yillari boshida Genri Hounsfield tomonidan ixtiro qilingan. Ushbu usul va ushbu usul rentgen nurlari kashf etilgandan beri rentgenologiyada eng katta yutuq hisoblanadi. Ushbu usulning o'ylab chiqishi Hounsfield Allen Cormack bilan birgalikda 1979-yilda ushbu usulni kashfiyot qilgani uchun Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan. Birinchi kompyuter tomograflar bu faqatgina boshni tekshirish uchun mo'ljallangan bo'lgan. Mana suratda ko'rinib turibdi. Birinchi kompyuter tomograf bosh patologiyasini tekshirish uchun ishlatilyapti. Hozirgi vaqtda esa kompyuter tomografiyasi tananing barcha patologiyasini gumon qilinganda tananing har qanday qismi uchun har qanday qismini tekshirish uchun ishlatilish mumkin. Kompyuter tomografiya quyidagi hollarda qo'llaniladi. Bu aniq tashxis qo'yish uchun biron bir bizlarga oldingi tekshiruv usullari obzor rentgenografiya yordam bermaganda yoki patologiyaning og'ir patologiyalarining aniq aniqlash uchun qo'llashimiz mumkin. Shuningdek, kompyuter tomografiya davolash natijalarini kuzatishda ham ishlatilishi mumkin. Ya'ni operatsiyadan keyingi holatlarda bizlar kompyuter tomografiya o'tkazishimiz mumkin. Shuningdek, tibbiy va diagnostik manipulyatsiyalar uchun, masalan, manipulyatsiyalar o'tkazishda, masalan, kistalarning punktsiyasini bizlar bevosita kompyuter tomografiyasi nazorati ostida o'tkazishimiz mumkin. Kichik bolalarda kompyuter tomografiyani o'tkazishning xususiyatlari bor, chunki kichik bolalar bezovta bo'lishi mumkin, yig'lash mumkin. Ularda qisqa vaqt ishlatiladigan dori uyquli holatda, ya'ni narkoz holatda deymiz, ularda kompyuter tomografiya o'tkazamiz. Ko'pincha kompyuter tomografiya bu miya patologiyalarida, miyada yoki masalan bosh sohasida travmatik jarohatlardan so'ng kompyuter tekshiruvlarini o'tkazishimiz kerak. Chunki bunday holatlarda standart rentgenografiya, na ultratovush tekshiruvlar bizlarga to'liq ma'lumot bermaydi. Mana ushbu suratlarda kompyuter tomografiyadan misollar keltirilgan. Mana chapki yuqoriga suratda bu buyrakning o'smasi, ya'ni buyrak raki ko'rsatilgan. Mana bu suratimizda esa bu o'ng bronxining o'smasi kompyuter tomografiyada va bronxoskopiyada taqqoslagan holda ko'rsatilgan. Mana pastki chapki suratimizda bu jigarning gemangiomasi aniqlangan va mana bu suratimizda bu ikkita buyrak, ya'ni buyrakning ikkilanishini kompyuter tomografiyada ko'rish mumkin. Magnit rezonans tomografiya bu vodorod yadrolarining elektromagnit reaksiyasini yuqori qo'zg'aluvchan doimiy magnit maydonda elektromagnit to'lqinlarining ma'lum bir birikmasi bilan o'lchashga asoslangan ikki ichki organlarning o'rganish usuli. Ya'ni bu murakkab usullardan biri. Magnit rezonans tomografiya kompyuter tomografiyadan farqli ravishda ko'pincha yumshoq to'qimalarni o'rganishda yaxshi ma'lumotlar beradi. Masalan, miya, orqa miya va boshqa ichki organlarni o'rganishda, organlarning funksiyalarini invaziv holda organning qon oqimining tezligini, masalan, orqa miya suyuqligini, oqimini o'lchashda yoki masalan, to'qimalarda ularning to'qimalarida tarqalish darajasini aniqlashda yordam beradi. Mana ushbu suratlarda magnit rezonans tomografiya o'tkazishdan suratlar ko'rsatilgan va mana masalan, bosh miyada magnit rezonans tomografiya o'smani aniqlashda ham aniqlaganini va mana yuqori rasmlarda biz nafas yo'llarida magnit rezonans tomografiya
nafas yo'llarining torayishini ko'rsatganligini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, mana bosh miya o'smasini aniqlashda aniq chegarasi aniq o'smani ko'rishimiz mumkin va mana o'ng buyrak sohasida kistani aniqlashga magnit rezonans tomografiya yordam bergan. Endoskopik tekshiruvlar. Bular qaysilar? Gastroskopiya, kolonoskopiya, torakoskopiya, laparoskopiya, bronxoskopiya, mediastinoskopiya va sistoskopiya. Endoskopik usullar jarrohlik kasalliklarini tashxislashda yetakchi o'rinni egallaydi. Yuqori ovqat hazm qilish traktining fibroendoskopiyasi, laparoskopiya, torakoskopiya va artroskopiya keng tarqalgan. Endoskoplarning zamonaviy modellari ushbu tadqiqotlarning barcha yoshdagi bolalarda, shu jumladan yangi tug'ilgan chaqaloqlarda ham o'tkazish imkonini beradi. Ezofaga gastroduodenoskopiya. Endoskopik tekshiruv usullaridan biri qizilungach oshqozon va 12 barmoqli ichak bo'shlig'ini maxsus vosita, ya'ni og'iz va qizilungach orqali oshqozonga kiritilgan gastroskop yordamida tekshirish usuli bu ezofaga gastroduodenoskopiya deyiladi. Ushbu suratlarda ezofaga gastroduodenoskopiyaning sxemasi ko'rsatilgan, ya'ni ko'rinib turibdiki, maxsus shlang simon vosita sifatida qizilungach orqali mana oshqozonga kirib, oshqozonning ichki qavatlarini, shilliq qavatlarini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, mana 12 barmoqli ichakka o'tib, 12 barmoqli ichakning holatini ko'rishimiz mumkin. Ezofaga gastroduodenoskopiya albatta ovqat yemagan holda yoki och qoringa o'tkaziladi. Ezofaga gastroduodenoskopiya quyidagi holatlarda ishlatiladi. Oshqozon va 12 barmoqli ichakning shilliq qavatini shubhali o'simda yoki ushbu organlarda qon ketish yoki oshqozon va yoki oshqozon 12 barmoqli ichakning yarasi, gastrit, duodenit, qizilungach kasalligi bilan gumon qilingan bemorlarda ushbu usul yaxshi ma'lumot beradi. Shuningdek, boshqa kasalliklarda, masalan, bu boshqa kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, yordamchi, masalan, allergiya yoki nevroz qo'shimcha tekshiruv usullari sifatida gastroezofagoskopiya ishlatilishi mumkin. Mana ushbu suratda 12 barmoqli ichakning yarasini aniqlash fibrogastroduodenoskopiya orqali ko'rsatilgan. Yuqorida mana bu sxema. Bu esa endoskopiya surati. Ushbu snimkada esa bu gastroskopiya ko'rsatilgan. Gastroskopiyada mana ko'rinib turibdiki, oshqozonning polipi. Polip. Ya'ni oshqozonning shilliq qavatidan yaxshi sifatli o'simta chiqqanini ko'rishimiz mumkin. Keyingi tekshirish usuli bu traxiya bronxoskopiya. Traxiya bronxoskopiya bu traxiya bronxial daraxtining shilliq qavatining holatini bevosita tekshirish va baholash usuli. Traxiya va bronxlarni maxsus asbob, ya'ni fibra bronxoskop orqali yoki qattiq bronxoskop orqali ushbu usul amalga oshiriladi. Bronxoskopiya bu diagnostika va terapevtik maqsadlarda qo'llaniladi. Ya'ni ham diagnostik, ham davolash maqsadida bronxoskopiyaga ko'rsatmalar bu bronxda o'simta yoki yallig'lanishga shubha qilinganda, bronxoskopiyada o'pkada tarqalgan jarayonlarning rentgenologik belgilarini aniqlashda ishlatiladi. Shuningdek, bronxoskopiya yordamida bronxlarda yod jismlar, asosan bolalarda juda ham ko'p uchraydigan nafas yo'llaridagi yod jismlarning aniqlash, ularning olib tashlash, shuningdek, toraygan bronxlarni aniqlashda, kerak bo'lsa bronxlardan biopsiya o'tkazishda yoki bronxlarga dori-darmon yuborishda bronxoskopiya qo'llaniladi. Ushbu suratlarimizda bronxoskopiyaning sxemasini ko'rsatilgan. Mana yumshoq bronxoskop orqali yuqori nafas yo'llari orqali bronxlarga kirib, bronxlardagi holatni o'rganishimiz mumkin. Shuni aytib o'tish lozimki, bronxoskopiya bu
narkoz orqali, ya'ni bemorni uxlatgandan keyin o'tkaziladi. Mana ushbu suratlarda optik tizimda segmental bronxlarning segmental bo'limlarini ko'rishimiz mumkin. Qattiq bronkoskoplar esa bu nafas olish yo'llarini va qizilo'ngachning yod jismlarini shu jumladan olib tashlash mumkin. Yoki olib tashlash mumkin bo'lmagan holatlarda qattiq bronkoskop bilan biz bunda yumshoq bronkoskopni ishlatamiz. Qattiq bronkoskoplar esa bu traxea va asosiy bronklarning o'zgarishlarida, ularning torayib qolishida, ularda chandiqlar hosil bo'lishida, o'smalar paydo bo'lishida qattiq bronkoskopiyadan foydalanishimiz mumkin. Shuningdek, qattiq bronkoskopiya orqali davolash maqsadida bronxlarga dori-darmonlar yuborishimiz mumkin. Bundan bronxial shilliq qavatning yoki bronxlarning bronxlardan qon ketganda vaqtincha bronkoskopiya orqali bronxial qon ketishining to'xtatishimiz mumkin. Mana ushbu suratlarda bronkoskopiyaning etaplari ko'rsatilgan, ya'ni bemorga narkoz berib, bemorni uxlatib, yuqori nafas yo'llari orqali qattiq bronkoskop bilan kirib, mana ushbu misolda bu nafas yo'llaridagi yod jism, ya'ni tanga olib tashlangan. Mana tanganing nafas yo'llarida turgani va olib tashlangandan keyingi holat ko'rinib turibdi. Rekta kolonoskopiya. Bu yug'on ichakning barcha qismlarining, ya'ni iliotsekal va distal yonbosh ichakning distal qismini tekshirishda ishlatilishi mumkin. Yug'on ichak va yonbosh ichakning distal qismlari. Shoshilinch fibrokolonoskopiya ichak tutilishining belgilari paydo bo'lganda ishlatilishi mumkin. Shuningdek, shoshilinch bronkoskopiya kuchli qon ketganda ichakdan shunda ishlatiladi. Shuningdek, yod jismlarni olib tashlashda rektokolonoskopiya ishlatiladi. Mana bu rektokolonoskoplarning da namunalar, bu uzun rektoskop va kaltari rektoskop. O'ng tomonda esa mana kolonoskopiyani o'tkazish sxemasi ko'rsatilgan. Sistoskopiya. Sistoskopiya bu sidik vagini tekshirish usuli. Ya'ni bunda biz tashqi sidik yo'llari orqali kirib, sistoskop orqali kirib, sidik vagining ichki qavatlarini ko'rishimiz mumkin. Angiografiya. Angiografiya usuli bu rentgen nurlari yordamida qon tomirlarini tekshirish usuli. Angiografiya sizga qon tomirlarining torayishi va ularning tiqilib qolishini biron bir masalan tromblar bilan, ya'ni qon tomirlarining patologik kengayishini, ya'ni anevrizma deymiz. Ushbu holatlarda bizda angiografiya yordam berishi mumkin. Laparoskopiya. Laparoskopiya hozirgi vaqtda juda ham bir tarqalgan zamonaviy usullardan biri. Laparoskopiya bu qorin bo'shlig'ining pneumoperitonium tashkil qilib, ya'ni qorin bo'shlig'iga havo yuborib, qorinning oldingi devori orqali qorin bo'shlig'iga kiritiladigan endoskoplar yordamida amalga oshiriladi. So'nggi 2-10 yillikda kichik diametrlik, masalan 2-3 mm'lik laparoskoplardan uje foydalanib kelinmoqda, ya'ni 2-3 mm'lik laparoskoplarning modellari tibbiyotga kirib keldi va asosan bu mayda razmerdagi laparoskoplar chaqaloqlar yoki kichik yoshdagi bolalarda yaxshi natija bermoqda, ya'ni bu usul tejamkor va yuqori samarali laparoskopik tekshiruvlarni o'tkazish imkonini beradi. Tashxisiy laparoskopiya, ya'ni diagnostik laparoskopiyani amalga oshirayotganda asoratlar to'g'risida ham o'ylashimiz kerak. Bunda asosiy xavfli asoratlar qachon paydo bo'lishi mumkin? Qachonki bu pneumoperitoniumni yaratish davrida
ya'ni qorin bo'shlig'iga havo yuborishda va birinchi trakarni ko'r-ko'rona kirgizishda asoratlar vujudga kelishi mumkin. Shuning uchun bu shu etapda ehtiyot bo'lish kerak. Mana ushbu suratlarda laparoskopik appendiktomiya ko'rsatilgan. Mana chap tomondagi yuqoridagi suratimizda bu trakarning qorin bo'shlig'iga kirgizish. Mana bu suratlarda ichak tutqichining koagulyatsiya qilish, ya'ni qon ketishini to'xtatish va pastki suratimizda mana chuvalchangsimon o'simtaning asosiga halqa qo'yish, ya'ni ligatura o'rnatib bog'lash. Mana keyingi davrda bu keyingi rasmlarda bu o'simtaning koagulyatsiyasi olib tashlangandan keyin mana o'simtaning kesish jarayonini ko'rishimiz mumkin. Va uje ya operatsiya yakunida o'simtaning qorin bo'shlig'idan tashqariga chiqarish. Bolalarda diafragma churalarining davolashda ham hozirgi vaqtda laparoskopiya keng qo'llanilib kelinmoqda. Mana ushbu sxemada bu bagdallik churrasida laparoskopiyaning qo'llanilishini ko'rishimiz mumkin. Rejalashtirilgan, ya'ni rejali jarrohlikda laparoskopiyaning diagnostik qiymati ultratovush va kompyuter tomografiyaning qiymatidan ancha yuqori. Bundan tashqari laparoskopik tekshiruv paytida qorin bo'shlig'ida o'smalar aniqlaydigan bo'lsa, ulardan birdaniga shu vaqtning o'zida biopsiya olishimiz mumkin. Laparoskopiyaning asoratlari juda kam uchraydi va tadqiqotning texnikasiga agar rioya qilinsa, uning asoratlari bo'lmaydi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.